Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, bizni kuzatuvchilarimiz. Bugun bizga yangiliklar kelgan. Xudo xohlasa, hozir hammasini birma-bir tanishtirib o'tamiz. Tanishtirishimizdan oldin bir dona kanalimizga like bosib, shu videoga iltimos qilamiz, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Xudo xohlasa, bundan ham yaxshi yangiliklar kelsa, yana video qilishga harakat qilamiz. 5 metrli to'sin, 4 metrli стропил, 6 metrli hamma razmerlarimizdan bor. Hozir hammasini birma-bir tanishtirib o'taman. И yana bitta narsani eslatib qo'yamiz, akalar, mabodo bozor kelolmaydigan bo'lsanglar, Xudo xohlasa, ishinglarni telefon orqali ham bitkazib beramiz. Ya'ni taxtani jo'natamiz. Taxtani ko'rasizlar, yo'qsa pulini beraverasizlar, bo'lmasa qaytarib yuboraverasizlar. Bizda unaqa muammo yo'q. Hamma taxtalarimiz garantiya, Xudo xohlasa, sifatlariga ham 100% garantiya beramiz. Bo'lmasa biz videoni boshladik. Shu 5 metrli to'sinimizdan boshlaymiz, chunki bu yangi kelgan 5 metrli to'sinimiz 18 ga 5, uzunligi 4 metr, 5 metrli bo'ladi. Holatlarni ko'rib turibsizlar. Bu taxtani oladigan bo'lsangiz, sizlar, akalar, bemalol to'singa ishlatsangiz bo'ladi. Hozir ko'p xonalarimiz, ko'p uylarimiz 4:20 bo'lib ekan. O'shani hisobiga biz 5 metrli to'sinlarimizni ham olib kelib qo'yganmiz. 18 ga 5, uzunligi 5 metrli birinchi sort. Buni oladigan bo'lsangiz, hop, 50 ta oladigan bo'lsangiz, 25 donasi Xudo xohlasa bitoqsiz bo'ladi. O'sha качество dagi yog'och, buni narxini, akalar, 220 ming so'mdan qilib beramiz. Uzunligi 5 metrli holati bo'ladi, juda kamyob. И Xudo xohlasa, biz olib kelib qo'ydik. Buni 15 ga 5 ham bor, ya'ni bundan ozgina kichikroq. Buni ham bemalol o'sha навес larga qo'ysangiz bo'ladi. Hamma har xil. Misol, buni narxini, akalar, sizlarga, hop, 200 ming so'm qilib beramiz. Bu to'liq razmeri. Buni минусовой razmeri bor, akalar, 190 ming so'm chiqadi. Bu to'liq 15 ga 5 razmerimiz bo'ladi. Hop, bu yerda mana 4 metrli стропила miz kelgan, uzunligi 4 metrli, eni 11, qalinligi 32, 33 chiqadi, uzunligi 4 metrli bo'ladi. Buni donasi desani, mana donasi, Xudo xohlasa, sifatlari ham xudo zo'r, uzunligi 4 metrli bo'ladi. Buni narxini sizlarga 53 500 so'mdan qilib beramiz. Holatlarni ko'rib turibsizlar, holatlari ham, Xudo xohlasa, zo'r bo'ladi. Sifatlariga garantiya beramiz. Yo, uka, manga baquvvatroq ber, manga eni kattaroq kerak desani, undan ham bor, akalar. Biz bunaqa yechimlarni qilib tashlaymiz, akalar. Mana, ko'rishinglar mumkin, bu 14 ga 3,5 razmerimiz, uzunligi 4 metrli bo'ladi. Mana pachkasi, Xudo xohlasa, shunaqa katta pachkalar yuklatib beramiz. Buni narxiga keladigan bo'lsa, buni narxini, akalar, sizlarga 69 500 so'mdan qilib beramiz. Bemalol pastdagi raqamga telefon qilib zakaz qilsangiz, Xudo xohlasa, chiroylisini yuklatib jo'natib yuboramiz, akalar. Sifatlarini ko'rib turibsizlar, xuddi shunaqa bo'ladi, holatlari ham ideal holatda. Manga endi kichkinaroq kerak, uka, katta стропила kerak emas deydigan bo'lsani, unga ham yechim bor, akalar. Xuddi shu taxtamizni 9ligini ham olib kelib qo'yganmiz. 9 ga 3,5, uzunligi 4 metrli, qalinligi o'sha 32, 33 chiqadi, akalar, endi o'sha 9 atrofida ko'rsatadi. Buni narxi keladigan bo'lsa, buni narxini 44 000 so'mdan qilib bera olamiz, uzunligi esa 4 metrli bo'ladi. Bu arzonroq varianti, bu 42 000 so'mlik varianti bo'ladi, akalar. Bu o'sha nima desa bo'ladi, buni bitta торцовка bo'lmagan, lekin narxi arzon. Hozir kravat sezon, misol, 3 metrli pollilar juda tortilib qoldi. Biz 3 metrli pollilarni ham olib kelib qo'yganmiz. Narxi juda qulay. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, hozir narxi bilan aytib o'taman. Birinchi razmerlarni aytamiz. 9 ga qalinligi 2, uzunligi 3 metrli holatda bo'ladi. Mana shu pachka narxi, akalar, 19 500 so'mdan qilib beraman. 9 ga 2, uzunligi 3 metrli половой taxtamiz. Buni lapchaga ishlatsani bo'ladi, xohlasani polga ishlatsani bo'ladi. Manga eni kattaroq kerak, uka, desani, eni kattarog'i ham bor. 11ligini olib kelib qo'yganman. Mana, 11 ga qalinligi 2, toza uzunligi 3 metrli bo'ladi. Buni narxini 24 000 so'mdan qilib beraman. Uzunligi o'sha 3 metrli bo'ladi. Akalar, bu taxtalarimizda uzr olma kami yo'q, nimaki buni 3 metrli o'zi oxirgi narxini aytib o'tganmiz. Xudo xohlasa, telefon qilaverasizlar. И bu yerda reykalarimizda o'zi скидка qo'yganman. Скидка da reykalarimiz 5700 so'mga 4,5 ga 3,5 qilib beraman. 6000 so'mdan oshiqroq sotganmiz. И bu yerda 14 ga 13 ga 31ligimiz bor. Shu qolgan. Buni hammasini olganga 65 000 so'mdan qilib beraman. 65 000 so'mdan bemalol aloqa chiqarasizlar. Bu unaqa narx topishinglar qiyin. И bu yerda bu reykamni ham 6000 dan berib yuboraman. 3,5 ga 4,5, uzunligi 4 metrli 6000 so'mdan berib yuboraman, akalar. Asli ziyon qiladi, lekin narxi bo'shadi shunga. И qo'lligim bor bu yerda. Bu ham 7000 so'm, 8000 so'm sotganman, 7000 dan qilib beraman. Manaqasi 6 ga qalinligi 3,5 bo'ladi, uzunligi 4 metrli bo'ladi. 85 ga 35 китайский imiz ham kelgan, akalar. Juda ko'p kishilik so'ragan и juda tortilib qolgan razmerimiz 85 ga 35 to'liq 48 mingdan qilib beramiz. Uzunligi 4 metrli bo'ladi, mana. Ko'rib turishingiz mumkin. Buni стропил qo'ysani bo'ladi, перегородка ga qo'ysani bo'ladi. Qalin shpun so'ragan akalarimizga qalin shpuntlarimizni ham olib kelib qo'ydik, akalar, sizlar uchun. Ko'rishinglar mumkin. Ini 11, qalinligi 3 почти, uzunligi 4 metrlik, narxi 59 500 so'mdan qilib beramiz, akalar. Bemalol aloqa chiqarasizlar. 62 000 so'm sotishgan ekan bozorda, 59 500 so'mdan sizlar uchun qilib beramiz. И 12ga 4 стропила kerak, uka, manga 4 metrlik baquvvatrog'ini ber deydigan akalarimizga shunaqa стропила miz ham bor. Faqat 12ga 4 chiqmadi, 11ga qalinligi 38 atrofida ko'rsatadi и сухой, akalar, 11dan oshiq qalinligi, narxi 62 000 so'm qilib beramiz. Uzunligi 4 metrlik holatda bo'ladi, сухой. Xo'p, 6 metrlik стропила mizni 11ga 3,5 ham bor. Uzunligi 4 6 metrlik сухой, buni, akalar, 89 ming qilib beramiz. Arzon varianti ham bor. Hozir arzon variantini ko'rsatamiz. Bu 11ga 3,5 минусовой, o'sha bozorda 90% sotishgan, akalar. Narxini, aka, bular 83 500 so'mdan qilib beraman. Uzunligi 6 metrlik bo'ladi. Holatlari, xudo xohlasa, zo'r. Mana, sifatlarni ko'rib turibsizlar. Narxi 83 500 so'mdan bo'ladi. И 14 ga 3,5 стропила mizni ham so'ragan akalarimiz bor ekan. Xo'p, bu ham 6 metrlik, o'sha baquvvati bo'ladi, 14 ga 3,5. Bu ham минусовой bo'ladi, akalar. Hozir sizlarga плюсовой sini ham ko'rsataman, ya'ni 14 ga 4ni ham ko'rsataman. Bu o'sha 14 ga 3,5 минусовой. Buni narxini, akalar, 107 ming so'mdan qilib beraman. Uzunligi 6 metrlik bo'ladi. Shu pachkasi, shunaqa pachkalarni biz yuklatib beramiz. Bu 14 ga 4imiz bo'ladi. Uzunligi 6 metrlik, to'liq razmerda 14 ga 4 razmer bo'ladi. Buni narxini 131 ming so'm qilib beramiz. Uzunligi 6 metrlik holatda to'liq 14 ga 4 razmerimiz, akalar. Ko'rishingiz mumkin, bu ham pachkali, pachkasini buzib, shunaqa chiroylisini yuklatib beramiz. И bu yerda 11,5ga qani или manaqasi 11,5, qalinligi 3,5 atrofida chiqadigan, uzunligi 4 metrlik сухой стропила miz bor. Buni narxi 61 ming so'mdan qilib bera olamiz. Uzunligi 4 metrlik сухой стропила bo'ladi. 15 ga 5 4 metrlik to'sin so'ragan akalarimizga 15 ga 5 to'sinlarimiz ham bor. To'liq razmerda, минусовой emas, to'liq metr qo'yasizlar 15, qalinligi 5 chiqadigan, uzunligi 4 metrlik toza листва bo'ladi. Buni narxiga keladigan bo'lsa, narxini 135 ming so'mdan qilib beraman. Uzunligi 4 metrlik bo'ladi, akalar. И yana bitta yangiliklarimizdan 18 ga 5 ligimiz kelgan. To'g'risi gap, qalinligi toza 5 chiqmadi, akalar. Shu 18 ga 5 deb sotamiz, lekin razmer chiqmadi. Uzunligi 4 metrlik bo'ladi. Toza листва, mana, sizlarga yaqinroqdan ko'rsatay. Sifatlari, xudo xohlasa, zo'r. Mana, yangi pachkalar olib kelib qo'yganmiz. Uzunligi 4 metrlik bo'ladi. Holatlari, xudo xohlasa, ideal holatda. Mana, taxtani o'zi toza российский taxta, toza листва. Buni narxiga keladigan bo'lsa, 149 500 so'mdan qilib beramiz. 149 500 so'mdan bemalol aloqa chiqarasizlar. Bozorda 152 ming, 153 ming atrofida sotishgan ekan. O'shani hisob qilib, mana, ozonroq qilib qo'ydim. Bemalol foydalanib olsangiz bo'ladi. Toza листва, akalar, shunaqa pachkasini buzib yuklatib beramiz. Bu yerda 85 ga qalinligi 1,7 lik лапша m ham bor. Bundan har qancha bor, telefon qilaverasizlar. Narxi 22 ming so'mdan qilib beraman bunisini. Uzunligi 4 metrlik bo'ladi. Ini 75, uzr, 85 deyapman. 75 ga qalinligi 1,7, uzunligi 4 metrlik, narxi 22 ming so'm. 10ligini 30 ming so'mdan qilib beramiz. 10 ga qalinligi 1,7, uzunligi 4 metrlik bo'ladi. Narxi 30 ming so'm. И 15 ga 22, ya'ni o'sha 2,5 atrofida taxta so'rayotgan akalarimiz bor. 15 ga 2,5, uzunligi 6 metrlik. Mana, olib kelib qo'ydik buni ham. Har qancha bor, bemalol aloqa chiqarasizlar. Buni narxini, akalar, sizlarga, xo'sh, tekis 100 ming so'mdan qilib beraman. 100 ming so'mdan bemalol aloqaga chiqsanglar, xudo xohlasa, ishingni sifatli va arzon qilib bitkazib beramiz. 100 ming so'mdan 15 ga 2,5, uzunligi 6 metrlik половой taxtamiz. Xohlasani hozir buni zinaga ham ishlatishgan, zinaga ishlatsani ham bo'ladi. Shpuntli yog'ochlarimizga navbatda olib keldi endi. Mana, shpuntli taxtalarimiz bo'ladi bu. 11 ga qalinligi 1,9, uzunligi 4 metrlik, o'sha 1,8 atrofida chiqadi, uzunligi 4 metrlik, holatini ko'rib turibsizlar. Buni narxi 41 ming so'mdan qilib beraman. Xudo xohlasa, holati zo'r, sifatlari garantiya beramiz. Holatlari ideal holatda, mana, ko'rishinglar mumkin. Narxi 41 ming so'm. Bu ozgina bet sarg'ayib qolgan и sizlar обзор i bor, mana, orqasidan ko'rsatay. Narxi 28,5 ming so'mdan qilib beraman, akalar. 9ga qalinligi 1,9lik, mana, ko'rishingiz mumkin. Aybini aytib sotamiz. Aybi bo'ladigan bo'lsa, akalar, bizga hech kimni anaqasi kerak emas, xudo xohlasa, aybini aytib sotaveramiz. Narxi 28,5 ming so'm. Xudo xohlasa, hamyonbop и qulay, bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Горбыль lari o'sha tagida qolib ketadi, sizlarga hech qanaqa ziyoni bo'lmaydi buni. 12ga 4 стропила miz, to'liq razmer so'ragan akalarimizga metr qo'yasizlar 12, qalinligi 4, uzunligi 4 metrlik сухой стропила miz bo'ladi. Buni narxiga keladigan bo'lsa, buni narxi 74 ming so'mdan qilib bera olamiz, akalar. Bu ham zavod taxtasi. И shu yerda 11ga 3,5 ming bor. Mana shu yerda ozgina qolgan, примерно 29ta, bo'lmasa 30tadan oshiqroq shekilli. Ha, 30tadan oshiq ekan. Mabodo telefon qilinglar, narxi 80 000 so'mdan berib yuboraman to'liq, 11ga 3,5 стропила mi, mana shu qolgan xolos, lekin yaxshi foyda qiladigan narsa. Reykam 4,5ga 3,5, uzunligi 4 metrli reykamizni o'sha шипер tagiga 6000 so'mdan qilib beramiz. Bu 13,5ga 31lik стропила miz narxi 68 000 so'mdan qilib beramiz, uzunligi 4 metrli bo'ladi. Shpuntlarimiz 9liklar keladigan bo'lsa, birinchi sort 9liklarimiz bo'ladi. Buni akalar, to'g'risi ikki xil, uch xil varianti bor. Bu eng qimmat varianti, 35 000 so'mlik varianti bo'ladi. Bu sifati, hamma narsasi garantiya, toza qarag'ay. Keyin buni 32 000 so'mligi ham bor, akalar, bemalol aloqa chiqarasizlar. Hozir qo'limizda 35 000 so'mligi bor, 32 000 so'mligimiz склад da chiqibdi. Xudo xohlasa, u chiqsa ham, xudo qo'ldan kelgancha обзор qilib beraman. Bu shu 35 000ligim, xudo xohlasa, borsa xijolat qildirmaydigan. И 11ga 2,5 половой taxtamiz qalinligi hozir buni 23 atrofida qolgan, uzunligi 4 metrli, 11dan oshiq bo'ladi. Holatlari zo'r, xudo xohlasa. Mana sifati, mana sifati. Shu buni narxini, akalar, sizlarga 50 000 so'm narx beramiz, uzunligi o'sha 4 metrli bo'ladi. Sifatlari, xudo xohlasa, zo'r bundan. Bu yerda mana qalinligi uchli половой taxtalarimiz ham bor, ya'ni qalinligi qalinroq, uchdan uch atrofda chiqadi. Narxi 61 000 so'm qilib bera olamiz bunisini. 11ga qalinligi o'sha 29 atrofida qolgan, uzunligi 4 metrli. И shunaqa печать li 11lik половой yog'ochimiz ham bor, mana ko'rishinglar mumkin. Buni narxini keladigan bo'lsa, narxini 44 000 so'm qilib bera olamiz, uzunligi o'sha 4 metrlik bo'ladi. И bu yerda 11ga qalinligi 1,8lik половой taxtamiz 3 metrligi ham bor, akalar. Narxini 28 000 so'm qilib beramiz, uzunligi 3 metrlik, 11lik bo'ladi. Ha, 9liklari qalinlari bor, 2,5liklari bor, ya'ni o'sha qalinroq. Narxi buni 30 000 so'm chiqadi, akalar, uzunligi o'sha 3 metrlik bo'ladi. Hop, bu yerda mana pol yog'ochimiz 12ga 12dan o'sha 12,5ga qalinligi 2,5, narxi 50 000 so'm qilib beraman, 12ga 2,5 bo'ladi. Mana shunaqa pachkali bo'ladi, yo'llarni ko'rib turibsizlar. Mana qolgan bo'lsa ikki pachka qoldi xolos. Bu juda zo'r ketgan polimiz, xudo xohlasa, xijolat qildirib qolmaydi. Lekin shpunt ochilmagan, shpuntsiz mana shunaqa печать li российский taxtada bu. Shunaqa печать i bor. И bu yerda oxirgi yog'ochimiz, qo'lli yog'ochimiz qolibdi, 7dan oshiq, qalinligi 3,5, narxi buni 11 000 so'm qilib bera olamiz. Почти to'rt, 38 kelganda. Xudo xohlasa, pastdagi raqamlarga aloqa chiqarasizlar, akalar. Shu videoga iltimos qilamiz, bir dona layk bosib, kanalga a'zolikni kuchaytirib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, yangiliklarimiz kelsa, yana обзор qilish, xudo xohlasa, boshlaymiz. Hozircha shu videoni ko'rib turib, xudo xohlasa, o'zinglarni yaxshi fikringlarni qoldirib qo'ysanglar kommentariyada, xudo xohlasa, shularga ham javob berishga harakat qilaman. Akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosish esdan chiqmasin и obuna ham bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.